Mana shu Og'abek ukamizni mana to'ylari bugun bo'lyapti. Mana shu yerda hamma yaqin birodarlari, do'stlari, shu kishi xizmat qilgan xonadonlarning vakillari o'tiribdi. Qolaversa butun Xorazm, Qoraqalpoq, bu yog'i Turkmaniston, bu yog'i Farg'ona, Andijon, Toshkent, Samarqand, Buxoro, endi hammasini aytib chiqishim kerak bo'ladi, aytadigan bo'lsam. Surxondaryo, Qashqadaryo o'zi yonida turibdi. Xullas, bularni hammasidan vakil bor. Hammasidan hofizlar kelgan, ashulachilar kelgan. Biz ko'proq qo'shiq aytib qo'ydik. Ko'proq vaqtlaringizni olib qo'ydik. Lekin mana bu yerda Habibullo aka degan bir akamiz bitta qo'shiq so'rabdi. U kishi shu tamojniy, shu oblastni tamojniysini boshliqlari. Yana o'tayotganimizda bemalol o'tkazishi uchun u kishi ham sizlarni g'aminglarni yeb, shu dehqonlarni g'amini yeb, bobo dehqon degan qo'shiqni aytib bersin debdilar. Hozir shu qo'shiqni aytib beramiz. Beshikdan sahroga uloqqan yo'llar, qilichmas ketmonga uzangan qo'llar, tuproqdan yaralgan rizqu tiriklik, ona allasidan boshlangan kuylar. Belingga quvvat bo'lay, dardingga darmon, mehnat deya yaralgan ey bobo dehqon. Bu dunyo havasi senda o'zgacha, zahmating merosdir o'g'il qizgacha. Hanjarlar zang bosgan yerdan yaratding, bir qultum suvdan nonu tuzgacha. Belingga quvvat bo'lay, dardingga darmon, mehnat deya yaralgan ey momo dehqon. Yerga egilasan ertadan ta kech, bu kamtar to'ningni biron marta yech. Sening mehnatingla yerdayganlarni to'ydirib kiydirib yerdaymading hech. Yer kabi kamtarin ey momo dehqon, senga yelkadoshdir chorvador cho'pon. Bu dunyo havasi senda o'zgacha, zahmating merosdir o'g'il qizgacha. Hanjarlar zang bosgan yerdan yaratding, bir qultum suvdan ta nonu tuzgacha. Belingga quvvat bo'lay, dardingga darmon. Mehnat uchun yaralgan ey bobo dehqon. So'zim yoqmaganlar, rahmat, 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 rahmat. So'zim yoqmaganlar chidab tursinlar. Issiq tanasiga o'ylab ko'rsinlar. Rahmat, barakalla, rahmat, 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 rahmat. So'zim yoqmaganlar chidab tursinlar. Issiq tanasiga o'ylab ko'rsinlar. Sen oylab o'tkazgan, sen oylab o'tkazgan qoru yomg'irda mard bo'lsalar bir kun turib bersinlar. Sen oylab o'tkazgan jaziramada mard bo'lsalar bir kun turib bersinlar. Ulug' vatan uchun zirhu qalqonim, ulug' vatan uchun zirhu qalqonim, chorvador cho'ponim, bobo dehqonim. Xalqim, o'g'lonlaring, qizlaringga boq, quyosh yulduz kabi yuzlaringga boq. Seni ulug'lashsin osmoniy emas, o'zing bergan oddiy so'zlarimga boq. Ha, ha. Ulug' vatan uchun zirhu qalqonim, chorvador cho'ponim, bobo dehqonim, sharshara bu sharshara. Soch emas bu sharshara, bu sharshara. Sharsharangda qo'shilishib oq qayna. Ha! Sharshangda oqqanlarga bir qara, bir qara. Bahor bo'lib boshingdan gul sochayin, sochayin. Bahor bo'lib boshingdan gul sochayin, sochayin.